Qiziqarli o'tasizda darslarni и mana bir xil unaqa joningiz bilan tushuntirasizda. Bir xil o'qituvchilar undan unchalik tushuntirmaydida sizdagi. Siz uxlayotgan odamni ham uyg'otib yuborib, bo'lsa ham qiziqtirib o'tasizda darsni. Dilfuzочка bor bizada сентябрьский поток da Dilfuzовский. Bular ham rosa kuchli, lekin вообще kuchli lekin bular boshida ham. Bularni bazasi juda past edi. Oddiy to bedagi am, is, are farqiga borolmasdingiz. Dilfuza present continuousda adashardingiz, qachon qo'yish qo'ymaslikda. Hozir уже opani eplab bo'lmayapti, opani вообще. Rosa gapiradilar. Rosa gapiradilar вообще. Siz anaqa qiziqarli o'tasizda darslarni и mana bir xil unaqa joningiz bilan tushuntirasizda. Bir xil o'qituvchilar undan unchalik tushuntirmaydida sizdagi. Siz uxlayotgan odamni ham uyg'otib yuborib, bo'lsa ham qiziqtirib o'tasizda darsni. Chunki qiziqarlida, ingliz tili fani qiziqarlida. Hamma ham sizdagi o'tolmaydi darsni. Qiziqarli. Bir xil darslarda uxlab qolib, uxlab qoladiku odamlar, a siz unaqa bo'lmaydida, siz darsni qiziqarli.